Bo'ldi. Necha xil shashlik bor edi? 7 xil. Bitta ko'raylik. Somsalar ham bor. Bor, somsalar ham bor. Liboy joyga ketayotgan dastlabki bor, xullas. Chiqib bilan beraverasiz, tog'-poqqa dam Ha, olgan. hamma sharoitda bor. Qiyma, tovuq go'shti, qo'y go'shti, mol go'shti, viriska, yana nima bor? Ot go'shti ham bor. Qani ot go'shti? Ot go'shti ichkarida filelar endi chiqadi. O'sha endi o'tkazishyapti. Bundan tashqari somsalar. 5 xil somsa bor. 5 xil. Somsani bitta ko'ring. Somsalarni ko'ryapsizlar. Iftorga yaqin kelganmiz. Bu ro'zadan keyin ham misol bo'ladimi? Ha, Hozir ro'za bo'ladi. icholmayapti. Ovqatlar. Ovqatlarimiz suyak ovqatga. Aha. Qo'y go'shtida sho'rva, do'lma sho'rva, ko'za sho'rva, qaynatma sho'rva. Bitta ochsinchi, ana shu bitta ko'rsinlar. Qora aka ochsa bo'ladimi? Bunda achchiq osh ekan. Achchiq osh. Ular Bu qachon? Bu iftorgami osh? Bu iftorga. Kelishyapmi shekilli iftorlikka? Ha, iftorlikka sharoitlarimiz bor. Aha. Sho'rvalar. Tepalari bitta chiqavering tepaga. Yo, banketning xonalar ko'rsatiladi. Bosing. Tepaga ikkinchi etajimizda joyimiz bor, ko'ryapsizlar. Zinadan shuni ko'tarilishimizga va yerga oilaga. Mana shu xonani ko'rsatavering. Bu oilaviy xonamiz. Bu oilaviy ayollar uchun. Albatta banketning xona ham bor. Ichkarida banketning 20 kishilik, 25 kishi sig'adi. 20 ta, 25 ta odam, lekin 5 ta, 6 ta odam kelsa ham mana shu yerga joy qilib berilaveradi. Berilaveradi. Buni qizig'i yo'q. Batkali osh o'tkazadigan, alg'a o'tkazadigan opalarga. Aha, zakaz osh ham bo'ladi. Zakatsani ayting. Mana yerdan bu ko'chani boshidan Qumtepadagi mo'stda. Sarmazorga burilganda, Sarmazorga kiraverishda chap qo'lda. Ba'dan kelishda Sarmazordan chiqaverishda 911 da. Shukurullo oshxonasi. Nomer qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib, shashlik-bashlik zakaz qilaverasizlar. Sog' bo'linglar.